Uh, assalomu alaykum hozir mana it school it school uh, maktabi hozir uh, qiziqarli uh, futbol klub match o'yinini o'tkazmoqda hozir birma bir uh, o'quvchilardan ularni sohalari haqida va ularni kelajakdagi maqsadi va bugungi o'yinda kimga balii qilish haqida so'raymiz ziyoda mana olib boradi davranni uh, va hozir o'zim ro'l berdim birinchi o'zimni fikrimni aytay xudo xohlasa it School jamoasini web android grafik yo'rnalishlari bo'yicha zo'r o'qitamiz va futbolda xudo xohlasa hammaga omad grafik dizayn yo'nalishini bugun yutish kerak o'zi aslida man futbolishniaman necha marta gol urdingiz hozirgacha men 5 ta bo'ldi beshta urdim gol hozir yanaauishim kerak rahmat fikrlaringiz uchun siz qaysi yo'nalishda o'qiysiz Men ingliz tili yo'nalishida bugungi o'yinga fikrlaringiz juda qiziqarli bo'lyapti ajoyib zo'r bo'lyapti eng zo'rini o'zim o'ynayapman har doimgidek hazil albatta davla siz qaysi yo'nalish bo'yicha dars berardiniz meb dasturlash o'yinda kim yutadi deb o'ylaysiz o'yinda har doimgidek biz yutamizda kim yutadi domla doim haq nohaq bo'lsa birinchisiga qaraymiz yana rahmat oma fikrlaringiz juda zo'r bo'lyapti o'quvchilarni o'qituvchilarni yeb qo'yaman deb o'ynashi вобще yoqmayapti o'quvchilar iltimos sekinroq o'ynanglar oqibat ji maza muhimi natija bu futbol futbol hammasi bo'ladi inshaolloh xudo xohlasa faqat bitta narsani unutmanglar bitta narsani unutmanglar birinchi ishonch iymonni unutmanglar ikkinchi o'rindan mana shu ota beray turgan bir yuz ellik ming pul beryaptimi kursga pul to'layaptimi sizlar hozir deyarli ba'zilaring bor abet ham qilmasdan yurib bilyapmiz bo'lmasa ba'zilar qiynalyapsizlar moliyaviy jihatdan moliyaviy jihat u o'tib keta turgan narsa lekin ma'naviy jihat hech qachon insonni kambag'allikka boshlamaydi xudo xohlasa agar xudoga rostdan ham ishonib turib i faqat natijani ko'zlagan bola yuragi sof' bo'lgan bola har doim natijaga erishadi и natija qilmasdan uxlamasdan o'qiyaptimi haligi bola natijaga erishadi xudo qo'lini ochib so'rayaptimi xudodan xudo beradi hech qachon xudolikaa emas ol bandam deydi faqatgina harakat qilganga yolg'ondan odamlarni ko'zi uchunga emas o'shanga sizlardan bitta iltimos bolalar jamoa bo'lamiz bitta jamoa u hamma birday mana sizlar bilan o'ynayapmiz biz sizlar bilan o'ynab sizlar bilan tortishyapmiz sizlar bilan hazillashyapmiz u jamoa jamoada hamma bir birini hurmat qilishi kerak hurmat qilmaganlar chiqsin jamoadan jamoada kattami hurmat qilinadi kichkinami hurmat qiladi o'qituvchimi hurmat qilinadi sizlardan yana bitta narsani iltimos qilardim faqat va faqat o'qish boshqa hech narsa emas misol uchun zo'r natija qilsak mana shu o'qituvchilarni yuzi bo'ladi avvalo ota onangni yuzi birinchi bo'lib birinchi bo'lib ota onani yuzida u nima bo'ladi u o'qituvchinin yzidan ko'ra ota onani yuzi birinchi birib ota onaga plus bo'ladi ota onalar bilan abadiy yashaysizlar abadiy sizlar haqida gapiradi to'g'rimi o'qituvchi endi mani o'quvchim deydi lekin o'qituvchilarga ham plus olib berishlari kerak o'qituvchi sizlar uchun kelyapti misol uchun akalari u xonaobodan kelib uch kun bu yerda o'qitadi uch kun uyerdi namanganda olib qolamiz deyapti bo'ldi bormaydi yerga deyapti u mana shu o'quvchilarni yuzidan o'talmasda qiyapti misol uchun ziyodlar akalar kechqurun shu yerda o'n ikki birgacha ishlayaptia o'n ikki birgacha mana shu narsa sizlar uchun sizlar uchun obujon akalaring mana misol uchun kuni bo'yi shu yerda yotib qolyapti yotib qolib ishlayapti kim uchun mana auchun men o'zimni ishlarim ham bor <laughs> edi lekin tashlab keldimda чтобы mazza qilib maza xordiq olish uchun bu sizlarga mana shunaqa bir tadbir sifatida xolos ya'niki sizlarni nima deydi maktabdan faqat o'qish o'qish emas u просta buyog'i ham bor degan ma'noda ya'niki sizlarni bir biringlargi yanada yaqinlashtirish и sizlarni bir biringlarni qobiliyatinglarni bir biringlarga tanishtirish maqsad shu endi to'g'ri xulosa qilinglar давай haligi nima deydi o'qigisi kelmasa ham futbol uchun boraman maktabga deb turib bekor ota onangiza qilmang fikr hayol o'qishda bo'lsin ну kerakli paytda o'zi chiqadi mana shunaqa tadbirlar tushunarli muhimi natija natijamizni ham borini ham yo'g'ini ham sizlar ko'rsatasizlarda boshqa ham boshqa o'quv markazi bo'ladimi qizig'i yo'q bizga natija kerak shunchaki kelib ketishni keragi yo'q o'qish o'qish va o'qish oxirigacha xudo xohlasa yaxshi bo'ladi besho olti sabrxudoxoh mana ana shu o'qituvchilaring <laughs> hammasi turibdi mana shu yerda bularni hech qaysi osonlik bilan shu shukunga har doim misol chetdan olamiz mana shu sizlarda ham vaqtlarda qanaqa mehnat qilgan yo bo'lmasa uxlamasdan mehnat qilganmi yo bo'lmasa kechqurular a biro o'igangizda qanday o'qigansiz shuni aytib bering bular o'zim aytsam yolg'on bir yarim ming bir hafta yashayigan qancha mi bir yarim ming pul bilan bir hafta bir yarim ming menda ham shunaqa bo'lgan bolalar Nu, mendi juda katta нагрузка qilganman о talab menda qattiq bo'lganda uydagilar tomonidan juda ham qattiq bo'lgan shuning uchun prosta buni sizlarga nimaga aytayapman? bu motivatsiya bo'lsinki sizning qo'lingizdan keladida shu narsalar ya'niki bo'ldi men charchadim yo'q men miyamdan qabul qilmas ekan yo'q ozgina maishatni sal chetroqqa surib qo'ysanglar bu yog'i zo'r bo'ladida bu yog'i zo'r bo'lsa oshna og'ayni ham do'sti dushman o'zi topilib ketaveradida yo'ldan faqat harakat qilsanglar bo'ldi lekin haqiqatdan у men ham dibit o'qiganimda men uch ming so'm pul olardim uydan ming so'm yo'l kiram ming so'm ketishim и hozirda qaytib keyin bir haftalik yeb ichishimga ming so'm pul yeb ichardimda lekin hozir yomon emas u bir ming so'm pul o'n million bo'lib keladi kla shunaqa joylari borda harakat qilinglar и sтоб sizlar ham shunaqa bo'lishiga ota onanglarni qilgan tanqidingni hech qachon noto'g'ri tahlil qilish kerak emasda faqat to'g'ri ma'noda qabul qilsanglar hammasi zo'r bo'ladi xudo xohlasa o'shanga hammaga omad faqatgina natija rezalt boshqa narsani qilmaymiz natija qanday bo'lib chiqadi natija tinimsiz yengilmasdan harakat orqali kelib chiqadi kechqurunlar soat birgacha darslar uxlamasdan vaqtli turishlar besh soat olti soat uxlab turib bemalol dars qilsa bo'ladi tushunarlimi hammaga omad